Oysiz ovqat qilmabdi. Sho'rva qilibdi. Aa, Osh qilgin degandi. Nima qilibdi o'sha Oysha? Man oysiyman. Uni qara. Man xo'jayinman uyda. Ko'ryapsanmi bolangni? Adam aytganli. Nima degan adang? Nima degan adang? Nima degan sanga adang? San muziksan. Mandan keyin xo'jayin bo'lgansan deganli. Aa, gap qaranglar. Siz hali xo'jayinmisiz? Mana xo'jayin yotibdi, mana xo'jayin. Babamni gapirmayaptilar-yu. Chaqir olib qo'yganli. Adaydi xo'jayinmanmi man? Ko'zi uchmadimi? Man xo'jayinmanmi? Ana ko'rdinglarmi? Man xo'jayinman ada. Sen xo'jayin emassan, mana xo'jayin yotibdi. Man xo'jayinman buvi. Menga qara. Bor, o'ynagin. Bormayman, hozir san uyimdan haydab olaman. Qara-ya. Voy, shunaqa katta odam bo'lib ketdingizmi siz? O'razi. Otamga deyman. Voy, aka eshitosmi, Lazimush? Ertaga ani olsizchi. Osh qilsin. Xo'p, bolajonim. Bo'lmas uni. Ishdan haydayman buvi. Hozir osh pishirishadi. Xo'p? Qani ishdan ham haydayman. Voy, Siroj senga nima qildi? Jinni Voy. Go'zal bilan yuribdi. Bilasizmi? I love you qilyapti. Sen ularni ko'rib qoldingmi? Bo'pti, yur, men aytaman, o'g'lim. Osh qiladi, xo'p? Ketdik, yur, menga qarab Ko'rdingmi yur. bolangni?